Salom do'stlar, sizlar bilan ishtixon PUBG. Biz yangi videomizda sizni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Do'stlar, bugungi videoda yangilangan versiyada M406 hamda kruchok yasashni batafsil video davomida o'rganib olamiz. Qana bo'lmasam boshladik. I got supplies. Out. Watch out! Watch out! Help!
Hayratlanyapsizmi? Albatta. Bu o'zimizning o'zbegimizning o'yinchilari. Do'stlar, mana shuning uchun kruchoklarni yasashni hozir batafsil o'rganib olamiz. Birinchi 406 dan boshlaymiz. Bizga buning uchun kerak bo'lar ekan granata hamda qilich kerak bo'lar ekan va bizga u 416 ni beradi. Ya'ni granata bilan qilich topish muammo emas, ko'pincha chiqib qoladigan narsalar va bu orqali biz 416 ni izlashimizga hojat qolmaydi. Kruchokka kelsak, kruchok uchun ham deyarli xuddi shunday, faqat boshqacharoq. Ya'ni xalodna oruje, ya'ni tovoni biz tequila bilan, ya'ni kokteyl molt bilan birlashtiramiz va bizga u birgalikda mana shunday kruchokni yasab beradi va xuddi biz oldinroq ko'rganimizdek krisalik uchun ajoyib joylarni egallashimiz mumkin. Video yoqdi deb umid qilaman va bu haqda biz alohida chiroyli video chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Unda barchasini batafsil ko'rsatishga harakat qilaman. Omon bo'ling do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, ostiga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling do'stlar.